Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Qurbonov Mirsaid, yana o'sha Qurbonov Mirsaid. To'g'ri, man kirib beraymi? Mening ismim shu. Man уже o'taydi. Do'stlar, men ya, ana do'stimiz qo'shilib qoldi. To'g'ri, man hozir man yo'q. Yo'qdimmi? Do'stlar, Do'stim, Давай. Ketdik. Bu meni uchinchi videom. Esingizda bo'lsa, O'zimdan keyin nariga ketarlik edi. Buyurila beradi. Do'stlar, esingizda bo'lsa, biz video olgan edik. Agar 10 ta like va 10 ta obunachi bo'lganda, do'stlar, biz bu videoni ikkinchi qismini chiqaramiz deb aytgandik. Hali aytgandik, hali 10 ta obunachi bo'lmadi. Shuning uchun boshqa o'yin, boshqa ana qilyapmiz. Qachon 10 ta like va 10 ta obunachi keladi? Ana shundagina men bu videoni ikkinchi qismini chiqaraman. San qayerdasan? Mana, mana qayersan? O'zing ana bo'ldi, san ko'rdim. Qanisan? San ko'rmayapman. Ha, ana sen. Bir to'xta. Pastroq gapirib qo'yaman man buni. To'xta, bir minut ashula ko'ch. Joyingda o'tir. Joyingda o'tir. Joyingda o'tir, man narsa olib. YouTube'ga qo'yaman deb man seni. Ha, anaqa narsa, bolta narsa olmoqchiman. Bolta. Qara, yechish oldim. Bolta oldim. Do'stlar. Qilich bolta bizlarga keyin nima kerak bo'ldi? Qilich bolta olaman. Yana bitta narsa kerak bo'ldi. Do'stlar, men Verity bilan ham выживание qilaman. Qayrasan? Ha, yebisan, jinni. Verity bilan ham выживание Ha, mashina. qilaman. To'xta, bir minut kut. Shuni hisobga olganda like va подписчик ni Man holi ayamay bosinglar, iltimos qilaman sizlardan. Iltimos, menga ham like bosinglar. Bu ham video olyapti. Yo. Yo. Mana qilish bu. Kelsang. Bir minut kut, hozir mana. Kelmaman yonma. Kerak. Kelmaman yonima. Bir minut kut, hozir men kelaman. Kelma dedim man. Ne bileyim, bu aniq o'tirib cho'padigan kerak. Kelma yonima. Sen qayerdasan? Kelma hay, qayerda bo'laman men? Ana yerda ekansan. Odam ichga kirib ketibdi-ku. Bir minut kelaman. Qop-qorong'i. Joyingda o'tir. Kelma. Mana shu yerda. Yo'q, ana yerga ketdi. Man tepadan kelaman. Qop-qorong'i bo'lib qoldi do'stlar. Hozir tushdingiz-ku. Ana men pastga kiryapman. Kelma. Harun! Kelma dedim man senga. Ah! Ha. Voy bila. Chiqma. Yerdan yana tepaga chiqishim kerak. Men senga kiyma dedim. Man ketyapman. Qayerda? Chiqib ketaman bu yerdan, keyin chiqolmayman. O'yindan chiqib ketdim. Men senga kiyma dedim. Sen aytganimni aytmading. Men senga aytdim. Men yotoq ham yasab bo'ldim o'zimga. E, sen tepaga chiqding, qani chiqding? Voy, bilaman, qo'lim ketdi. Kel beri. To'rtta blok qo'yaman, chiqasan. Berki. Endi nima qilyapsan? Ana bu yerga chiq. Ha. Ha, chiqqanim. Ana sen. Ketdik. To'xta. Senga yotoq yasamasak, men 2 soat uxlagim kelmayapti. To'xta. Ketdik, qo'y topamiz. Qachon ketdik qo'y? Topdim. Ketdik. Izimdan kel. Bizlarga ham. Do'stlar, men obunachim hali. Endi Voy, bilaman, endi 3 ta bo'ldi. Atiga 3 ta ya. Men qornim och. Hayitbek. Tegma ovqat. Nam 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 nam. Chaqir. Ha. Ha, cho'chqa. Beraksan qo'y cho'chqa. Men go'sht olaman. Hozir 1 minut to'xta. Ey, nima olding? Och qolib ketdim, nima qilaman? Ey, men narsa qo'ymoqchi edim. Hozir narsa, narsa kerak. Qo'yganim narsa pishsin. Qancha olib? Cho'chqalar o'ldiramiz. Ana, juda o'yin ko'ryapmanmi? Ko'zingga ko'rdim. Daraxt ekan. Oh. Ketdik. Minecraft o'ynash bilasanmi? Ketdik beraki. To'ta bitta g'or ko'rdim. To'xta, men ham boraman. Qo'y topdim. G'ormish qilib do'stlar. Beraki. Ya, yotoq yasadim уже. Hozirdan. O, ana. Tovuq topdim. Sen o'sha yotoq yasa. Biz menga interesdan men tovuqlarni o'ldiraman. Yotoq yasa. Yotoq Biz tovuq Yasadim. ko'p ekan. Yechi narsalar bor. Beraki harom tovuq. Orqamizda qo'shiq aytyapti. Yo, beraki tovuq. Qayerdasan, men tovuqlar o'ldiryapman. Uchta tovuq o'ldirdim. Judayam ko'p qorong'u. Qayerdasan? Astag'firullah, sen qayerdasan? Sen harom. Sen mashinani qayerga ketding? Ana, tushdingmi deyman. Oy. Ha? Yur cho'lga. Ha? Ya, yur. Oh, suv tushib ketdim. Qayerdasan? Tegma. Kelma bu yerga. Suv tushib ketdingmi? Voy! To'g'ri aytsan, kelmasang berak ekan. Kel izimdan. Men tushib ketdim. Mana ana bu yerga kel. O mana. Qarasan, qarasan. O mana bu yerga qani. Voy. Rahmat, ketdik. Ketdik. Tota beraki yotoq. Mana yotoqni ol. Kechqurun bo'lyapti. Uxlaymiz. To'xta. Bizga ikkita yotoq kerak. I, sen ikkita bor ekan. Rahmat. 1 2 3 uxla. E, hali emas. Qap-qarang uchsin. Hozir kun oxiri o'tib kul botishni. Oxirigacha boqdim. Yo'q, xoli. Tezroq qani, bot, bot tezroq ona. Man uxlamayman, yigit. Uxladim. Mana uxladim. Hozir leva bit. Yotog'imni oling. Voy bilan. Ey, ishni sindirib oldi. Qoching. Ha, unisini olsan. Bu meniki. Ketdik. Bera ketdik. Tuzuk tepal 307 bilan. Izimdan yur. Cho'lga boramiz. Cho'lda narsalar beramiz. Qanday tez yuguribsan? 2 marta nom deb bosasan. Bo'ldimi? Yo'q. To'xta. Sekin-sekin yur. Nimaga? Oh. Ha, suvga tushsin. Qara, pechka qo'yaman, hech nimaga tegma. To'xta, mana tovuq go'shti u. Mana sen qo'y. Tegma! Tovuq go'shti qo'y, to'xta. Tegma hech nimaga. Mana tovuq go'shti bu. Amanda temir bu. Ha, temir qo'y. Tegma, qoch. Qoch nariga. Ha. Uraman, hech nimaga tegma. Man qornim ochyapti уже. Yo'linggacha ana bular terib yuramiz. Qaysi? Ana bulari. Cho'p chiqadi bulardan. Ana cho'p chiqyapti. Ha. Ki bulardan Ay. Endi suv kelyapti. Do'stlar, mana qotib qoldi bu. Video bo'lmagan ekan. Mana qo'yma. Ma, nima senga? Nima? Qotib qolsam man shu yerda o'tiraman. Man ketaman. Ketdan ket. To'xta, o'zim o'ldiraman. Jillimisan, narsalaring sochilib ketadi. Aki narsalar sochsa olasan. O'zim. Ketaver, man shu yerda o'tiraveraman. Man o'zim o'ldirib ketaman. Man tepaga qarab qo'ydim. Ibi harom, man shu Orada bilsang sevaman men seni. Sen qo'y qirqtirgandan bitta bor ekan. Sen yo'qsan. Qo'y qirqadigan o'zi. Qo'ylar qirqqaniki yungini olarding. Bitta eshik olsang yaxshi. Men uy yasamoqchi edim. Eng qizig'i boshlangan. Sen bilan video olib ekan. Do'stlar. Nega sen o'lmayapsan? Sen o'ylab qilishdi. Yo'q, man tagim qo'z. Man ko'm qo'yman, pastda o'tiraman. Maylim. Bir seni bir O'lganman. O'zlari sakrab ketdi. Onang engadimi yo? Ibi afsofirlo. Ovqat yegansin. Man uchta tovuq go'shtim bordi. Ma. O'ldiraymi seni? O'ldir. Anamdan cho'p chiqadi, man senga aytdim, mana shuni teraylik dedim. Cho'p yo'q. Ketdim sport chiqar. Chunki bu cho'pdan yaralganda. Yuri, yuri. Ana shu cho'p chiqadi, tegma. Hozir cho'p chiqadi bittasidan. Ana shundan chiqadi. Ana nima dedim? Daraxtdan olma tushadi. Steak. Sen o'ldiray. O'ldir. Man narsalarni ol shundan ko'ra. Yana bulanamiz. Yana Do'stlar, bu keyingi video chiqishini xohlasangiz obuna va laykni. Ayamang. Sog' bo'ling.